Hammaga assalomu alaykum do'stlar, Star Faza kanaliga xush kelibsizlar do'stlar. Bugungi navbatdagi videoligimizda sizlar bilan birgalikda Officer Robot o'yinini mazza qilib dam olishga harakat qilamiz do'stlar. Xo'sh, do'stlar, bugungi videoligimizni boshlashdan oldin albatta pastga tushib like bosib kanalimizga yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar do'stlar. Xudo xolasi 4000 taga harakatni bosib yotibmiz do'stlar. Qani biz bo'lmasam gap ko'p yozib o'tirmasdan boshladik. Qo'ney. Chiqim. Fayda de gui. Bună ziua, așa e la gheara, mamă, care e mașină care e la gheara. Ah, bălante, maza e la și de așa de gheara, de gheara, mangi, eu vor mă ajung în ceea gheara. Albătă, o să fie în comentarii de o să folosesc un mirat, o să bu în haka de Play Market de vor, bine, mă luăm nomul, eu să folosesc ele, yani, deci, nu mai bine, video nomul, old game, eu să bu gheara, bu în nomul, Officer Robot. Bu o'yinni gap qisqacha qilib aytilgan bo'lsam, odam bu yerda mashinada yoki bir transport asbobi orqali bu yerda shartlarni, uylarni yoki o'zi xohlagan biror bir ishlarni qilish mumkin, ya'ni bu yerda gap qisqasini aytadigan bo'lsam, bu qishloq, ya'ni bu shaharcha 12, ya'ni bu yerdagi rivojlanishiga mashinada yoki boshqa bir transport orqali nima deydi, qissa qo'shadi. Mana qaranglar, bu yerda har xil narsalar bor. Video rolimizdan davomida o'zingizga tushunib yetasizlar, mana qaranglar. Qulay endi bu yerda nima qilay? Qani ketdik. Aqan to'rishimiz kerak ekan. Ana uni olishimiz kerak ekan. Yaxshi, bu bizga oson bo'lmaydi, deyotgan. Qani unda qayda deyik? Qani. Ay. Ha, tinchgina boshqa yo'lni aylanib o'tganimiz yaxshi. Mana yetdim. Qani. Vakada rosa ham tayyorgan orqasi. Voy. Arbir chiqamiz u qarab tur. Qani. Vaqta kelasiz. Osin yo'l o'zimni kuchimni ko'rsatib qo'yaman. Qani. Foyda. Vakalar. Ой, без адрешки ты. Ой, нитро. Сровки это я. Фоне. О, запачки такие личики. Ой, кто-то что? Фоне камера. А, майки. Yo'q, tushib ketish niyatim yo'q, aslo. Oho, ana yetga chiqamiz endi. Qani, nitralarimizni hammasini ishlatamiz shekilli yo'q. Voy. Hayda, agar mana bu pastda ko'ryapsizmi, biz 120 gacha yetdik. Qarab chiqamiz. Mayli, bir oson yo'lni qilib ko'ramiz hozir bu yerda. Qani. Hayda, mayli, necha yo'l bo'lib turadi-yu. Voy. Pravo olmaganligi mana shundan bilinadi. Uh, bilan. Asta, mana tuzat. Ketdik, boshqaruvchimiz yo'q shekilli. Hop, haydadik. Albatta bo'lsa, bu videoroligimiz yoqayotgan bo'lsa, albatta pastga shu like bosib qo'yishni unutmanglar. Va mana shunaqa o'yinlar chiqarishimizni xohlasangiz, albatta biz chiqaramiz. Voy. Vuy. Qatlaga kirib uchib ketdim. Bu shahar bizaniki. Qolgan joyimizga boramiz, to'g'rimi? Voy. Yomon tayyorgarlik orqasi. Uy, uy, yo'q. Ay, to'xta. Hayda. Qani, baribir chiqamiz. Bizaga kerak, qaruvchi 8000 800 ming tanga berish kerak buni bo'lganimizdan keyin. Ana, bizaga berdi. Navbatdagi safdagi kamerani o'chirib chiqaramiz. O, keyingi ssenariy ekan, qani ketdik, hayda. To'xta, men bu oltinlarni yig'ib beraylik. Agarlar bizaga yo'l davomidagi papishka kerak bo'ladi, negaki ko'ryapsizlar, uju tuzatish kerak bo'lib qolar ekan motorlarni orada. Qani suvni o'rtasiga o'tamiz.
Aquela masa, olha, prosta masa, aquela vaşı masa yu. Doston adashmapti akala. Bu endi garoji menga doston tavsiya qilgandi, o'sha sizlar bilgan moy pasan. Bella dash prosta imba akala olib o'ynab ko'rishingizni tavsiya beraman sizlarga. Yo'q, o'ltimikan. Prosta chinni akala bor bu, vaşı jinni bor bu. Qoyil qoldim men bu o'yinni ko'rib. Vaşı masa ekanchi, shunuringlar, vaşı masa ekanchi. Men uje his ko'ryapman u endi. Akala aytgancha bu o'yinni menimcha onlayn ham o'ynasa bo'ladi. Albatta, o'z screeningni kommentga yozib qoldiringlar. Onlayn o'ynashni chiqaring desanglar, men qarab ko'raman sizlar uchun. Yo'q, ortga bilatni tramvay bu yoqqa ketdi. Baribir chiqaman. Qani? Otoldik. O'tdi, tinchini chiroyli yo'ldan chiqaman. Mayli, bu yo'l aylanib o'taylashgan. Kim chiqsa bo'lar ham? Yo'q, yana chiqsa bir harakat qilamiz hozir. Ana shunaqa bo'ladi. Xo'p, buni nima ekan qani? Bizga hozir o'tdagi o'tirlar emas, klavni sana u kerak demoqchi edim. Mayli, ketdik. Ichu. Suvdan kezib o'tamiz akala yana. Ay. Uy, mazaligini. Mazza qovurdim. Sizning yurishini qaranglar. Suvni ichiga kirib ketar ekan doshi. Yo, qo'yil qovurdim. Men motorga suv kirib ketdim yo buni. Qani, yaxshi. Bitqazdik akala. Gap yo'q. Qani? U. Chamiz. Bolante. Bunisini tanlaymiz yaxshi. Uh. Yangi mashina olsak bo'lar ekan bundan keyin akala. Yaxshi. Bizda yaxshi ishlar ekala. Gap yo'q, gap bo'lishi mumkin emas. Xo'p, bo'ldi biz akaruchi mashinamizni ultimate qilamiz ekan. Qani ko'ramiz, mana to'g'rilasak bo'lar ekan. O, mashinamizni to'g'rilashimiz uchun bo'ldi pulda yangimizni. Bizga главный mashinamiz bilan shug'ullanamiz, to'g'rimi akala? Konechnida. Qolgan mana bu 1828 coinimizni mashinamizni tuzatib turishga kerak bo'ladi. Podvizga bilan motorni hozircha 2 marta upgrade qildik. Qolgani bir gap bo'lar. Voy, mashinaning pachog'ini chiqib yotganini qaranglar. To'g'rilaymiz. Uzrlaring uchun. To'g'riladik va nihoyat ketdik akala endi ishga. Coin yig'ish bilan shug'ullanamiz. Ketdik. Mana buni qaranglar-da, mazzada ya, shuni qaylim o'rishiga mazza qo'yaman-da buni. Akalar yana qanaqa o'yinlarni bilasizlar, sizlar o'z fikringizni kommentariyada qoldiringlar bo'ldi. Yana qanaqa o'ynamagan, hech kim o'ynab ko'rmagan o'yinlarni bilasizlar. Biz xudo xolasi o'ynab ko'ramiz shuni. Qani? O'tdi nima bo'lar ekan? Multiplayer deydi. U multiplayer deydimi? Online play davay. Qani kartalar bor ekan? O, qatgadir kirib ketdim akala. Bilmayman lekin qatga kirdimmi? Kim bitta joyga kirib ketdi, cho'zi. Yaxshi, lekin prosta o'yin menda dahshat taassurot qoldirdi men bu o'yin. Mazza qildim o'ynabchi. Vaşı yapıyor lekin akala slabi telefonlardan korkmaz ekan. Eng qizig'i u. Ulan to savor deyin nagli u. Ue mamunu. A pashol diye. Koç. O yine yine mal suge tıkı vardı mı? Koç. Ue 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 ue. İndemesi yok mu? Koç vettan süremiz eh? Foyda. Oy oy oy. İnternetinga. Oyog'im deyapti. Sport kerak ekan, короче. Jinnini yoqamiz agar. Davay. Oy, mana u keldi. Molpiston. Qochmasa yozib bizni o'ldiradi. Nechini
faci chirec. Ia și lice. Poți chiar mizea așa. Oi, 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 oi. Zici bossul cu drăpoi mea să gândi. Ești cine? Oi, oi, oi. A, pala chiar. Zam pala, vai, op, zam iași o chitar mă, zai. Zam iași o chitar mă. Kani gap esi olasın. Ama el gap esi kani ile yemeyim var mı? Belki mi yakışık gider. Ne bize bırakın suruşumuza geri. Uy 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 maşinemize. Uy. Paçakları çıkıp gitti. Uf. Uf. O baravan sol yapsam yok ya karıcı. Uy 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 maşina mı? Ketik deyiniz ya. Bir maza kılaylı gel. Viiii. Maza mı? Koni. Çıkamıza gelin motor suge toruk olsa maşinamızı. Uyay şey buladı ki. Zatilik maşina. Onu ublet. Bir para sat mal keyildi. Kaç. Dostlar, benimce bugün yeterli değilim albette. Bugün video çamsalak yokken bozsa albette. Like olsun. Kanalımıza da kola patla işte doğum kılıyı da bolle. Kanal, maşinadan çüp geldi ki şu an bu mekanı. Şöyle ya. Belki mi yakışık yeterliyiz. Bu masam dostlar. Hayır deyip kalaman ki yeni videolarda görüşkünce. Sağ ol ile selamat ol ile selam ile kardeyim deyip kemirince okul ve start fazla kanalı buldu dostlar. Sağ ol ile selamat ol ile. Yeni videolarda görüşkünce. Hayır. Tugabı. Eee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